Kuz-kış mavsumida aholini tabiiy va suyultirilgan gaz mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash hamda favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlarni muntazam tashkil etish sohada muhim vazifa sifatida qaralmoqda. Yangiobod tumanidan tayyorlangan lavha shu haqda. Yangiobod tumani viloyatimiz markazidan chamasi 110 km olisda joylashgan tog'li hudud. Bor gapki, kuz-qish mavsumida aholining tabiiy va suyultirilgan gaz mahsulotlariga ehtiyoji yuqori bo'ladi. 3162 ta xonadonda yashovchi 28 ming nafardan ziyod aholini tabiiy va suyultirilgan gazga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash borasida Yangiobod tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar sifati va samaradorligi qanday? Aholini suyultirilgan va tabiiy gaz bilan ta'minlanganlik darajasi 100% tashkil qilgan. 2021 yil Obod mahalla dasturiga asosan 200 ta yana qo'shimcha gaz ballonlar olib kelib, aholini suyultirilgan gazga bo'lgan ehtiyoji 100% ga qondirilgan. Hozir kunda aholiga suyultirilgan gaz bir maromda yetkazib berilyapti. Undan tashqari, aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida reja grafik asosida ishlar tashkil qilingan bo'lib, har bir aholi xonadonlari reviziya profilaktika ishlarida o'tkazib borilyapti. 2021 yil 2022 yillar davomida 2800 ta xonadonlar to'liq reviziyadan o'tkazib chiqildi va ularga barchasiga is gazidan saqlanish to'g'risida ogohlantirish xatlari berildi. Is gazdan zaharlanish, yong'in xavfsizligining oldini olish gaz sohasi xodimlari oldida turgan muhim profilaktik tadbirlardan sanaladi. Bu borada Yangiobod tuman gaz ta'minoti bo'limi muhandisi, ishchi xizmatchilari, chilangarlar tomonidan aholi xonadonlari va ulgurji iste'molchilarning isitish tizimlarini texnik profilaktik ko'rikdan o'tkazish ishlarini reja asosida olib borishmoqda. Foydalanishda albatta ehtiyotkorlik shart. Gaz xodimlari har 2 oy, 3 oy yoki 1 oyda kelib xorab turadi. Hamma mana shu gazdan ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, havo almashtirishlar bo'lishi shart. Shunday ishlarni biz qilsak, albatta yaxshi bo'ladi. Tabiiy gaz tarmog'iga o'z boshimchalik bilan ulanish holatlari, dudbo'ron va texnik jihozlarning nosozligi qish faslida kutilmagan muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Amalga oshirilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlar hududda yong'in va is gazdan zaharlanish bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadi.